Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan bugun man Counter o'ynayman va Granny tug'ayaman. Va karta desak, hozir pauza qil. Yana yaxtim. Xo'p, qaysi haligini olamiz ekan? Bilmayman. Yumpi olamiz. Yumpi nomi, Yumpi devardim. Kechirasizlar. Nima bo'lyapti? Siz o'ynasadi, o'ynabdi. Sizga aytyapti. Bu yerda kim bor? Dedi. Tuzamiz. Barchasi mani nazoratim. Sani nazorating esa mani ostimda bitta-bitta otish qo'yag'ilar. Asabimni buzish var demaydi. Kiring endi, to'xtab turing. Men Muhammadjon bilan ulanib o'ynayman. Hozir. Aptep turing endi. Men tochkani yaqib bir balola qilaman. Xo'p. Xo'p. Xo'p, sizni tochkangiz yonoq ekan. Men shuni endi nima qilib turib? Ha, mana biri. Hozir S25, S24 midi? Xullas, xullas ulanaman. Hozir qarab turasizlar. Mana mening telefonim. Ukam telefoni mandaroda turibdi. Chiqish kerak. Tochkasi yoniq. O'chirib yoqavermasam ishlamayapti. Mana. S21 Ultra ulanamiz. Hop. Voy. Ukam telefonidan haliginaqa kirib ketdi. Xo'p, Thunder Ediserni tanlaymiz. Настройка joyidamikin? 9ga 9 ekan. Odam ko'paytiraylik. Hozir to'xtab turinglar, bolalar. Men mana настройкасini to'g'rilab olay. Ko'p ala qilamiz. Mana kirib turib pin kod yozamiz bu. Ha, pasaytirib bo'lmasmi? Jim turing endi. 10 nuqta. Ulanib olgandan keyin kiraman. Yoqaman. Xo'p, bolalar, mana kirdim. Endi men ukam ham bor. Men o'layman hozir. Res bering. Tirs kirib turib, chirs res berib yuborsangiz, men yaxshi bo'lib ketadi. Xo'p, mana kirdim Muhammadjon, joyingizdan umuman siljimay turing-da. Men sizni topib beraman o'zim. Xullas nima devardim? 416. Sala topdim. Mana Muhammadjon, mana men. Yoningizdaman. Mana shu men. Yutamiz. Mana ukam. Mana yuring mayoqqa nima? Turib ol. Ha. Nima bo'lsa qaytib qolmasa mayoqqa kelib bir jang qiling. Xo'pmi? O'limni aytib. Yedi. Yedi. O'ltirib yursam mana. Bitta o'qqa yarashmayapti. Bular bitta o'qqa yeyapti, o'lyapti. Ha. Bunisi o'lmayapti. 100dan yo'q. Yo'q, to'g'ri. Nereden bo'lishi kerak ekan? Bitta bo'p qoldi. Yedi. Bitta, endi bitta o'lgan. Lian qoldi ekan. Xo'p, bola Muhammadjon gapiravering. Siz ham videoda borsizmi? Xo'p. Men hozir mana avtomatda otishim kerak ekanmish. Mishmishga ishonmasmish. Bilmiyorum. Nafik dedim. Nafik. Ve mana. Ya 5 bakım kaldı ekan. O'ldimmi? O'lib qoldi mana. Ukam. O'lib qoldi. Ko'tiga tiqazdim. Ha. Ular ko'rib turganinglarda normal gapirmaydi. Gapirmaydi. Video olganimga afsuslantirmang, xo'pmi? Xo'pmi? Nima demaydi video ketayotganda, bildingmi? Xo'p, men mayada yuribman. Yedim. O'zim o'ldirdim. Bala. Ye, sizga nima bor a urushga kelib a? O'ldim. Ye, 15 ming pulim bo'lib ketdi. Mana uni olamiz. Maksimal darajada. Voy da. Ammo точка dan chiqib qolsa, точка yaxshi ishlamay qolsa, biz qatib qoladida endi. Ancha xatoning ichida. Chidab turdilar, xo'p. O'ldirdim. 260 dan edi bala. Bala taqir. Taqirni ko'ryaptilar. Seni boshiga kelmang dedim. Bitta keladi. Ye bu, ana bu. Ye mana bu. Qirvardim. Ya hammasini, mana shu yerda hammasini men o'ldirdim. Xo'p, bolalar, videoda o'rtarog'iga keldim. Sizlar like bosib, obuna bo'lib, eshik mazga qatib qoldi. Esinglardan chiqmasin. Ye, va 100 ta obunachi qilinglar. 100 ta obunachi qilsanglar, men PUBG o'ynayman. PUBG'ni obuna PUBG'ni haligi nima edi? PUBG'ga mana qiladiganlar obuna bo'lasizlar. Xo'p. Free Fire'ga balandlik qiladiganlar like bosasizlar. Xo'p, ikkalasini ham qilinglar, like bosib obuna bo'linglar. Eng muhimi. Ikkalasini ham chiqaraman. Teng qilib. Xo'p, agar like bosib obuna bo'lib, komment yozsanglar, haligi nima hozir tavsiya qilib turay. Xo'p, bolalar, mana videoga qaytdim. Ha, ovozim yo'qoting Muhammadjon, qasam uzilib ketyapti. Xo'p, mana shu yoqqa yuramiz. Buncha yo'llar chalkash. Voy, kim o'ldirdi buncha odam? O'zim so'zimga qo'rqib ketdim. Ha, bot. Hammang botsanlar. Shularga ham, shularga ham nima beradi? Dam 1 oktyabrda. Ha, mana yana yoqdim, mana yana yoqdim. Gapni qaranglar. Mana shu gapimga like bosib obuna bo'lsangizlar. Короче, biz revolverda o'ynayapmiz. Men yonidagiman. Yonidagi. Xullas, короче, брат iman. Revolverda keyin snayperskiy bo'qda o'ynayapman. Men hammasini o'ldirdim. 3 ta odam, ey. Bittalar. Snayperskiyga o'xshaydi, keyin qo'yag'iga o'xshaydi. Qanisiz ey Muhammadjon? Ikkovinglar birlamisizlar? Ha. Ikkovimiz birlamizmi? Ha, mana ekan Muhammadjon, mana ko'ring. Yo'q. Ne? Yo'q. Men ularga aytdim. Voy, voy. Na, to'q. O'qlab olay deyatuvdim. Aytyapman. Va, qani? Topib olaydi. Ko'ryapsizlarmi? Men yomon zo'r o'ynayman-da. Men mana o'ldi aka. Men mana akaga aytuvdim-da. Men o'tmay turing, o'qlab olay dedim. Ana qo'yapti. Ha, bu. Hammang bo'psanlar. Men birinchi o'rinda. O'y, atom o'qimang. Atomni o'qimang. Atomni o'qimang. Просто atamasin qarang. Ha. O, qaranglar. Sizlar 1000 ta obunachi qilsanglar, 1000 ta obunachi qilsanglar, men yuzimni ko'rsatib va har xil omonxonga o'xshab challengelar, bekinmatchoqlar, hali ana shunaqa videolarni olamiz. Sizlar like bosib obuna bo'linglar, iltimos. Agar mening yuzimni ko'rib va haligi bekinmatchoq xullas qo'rqinchilimi, kulgilimi videolar ko'p ala olaman. Sizlar obuna bo'linglar. 1K qilinglar. 1K deyman. 9 ta qilinglar. 120 ta like'im bor aka. Nechta like yig'ilyapti? Va qaranglarda. Xo'p, 1000 ta like qilinglar va men yuzimni ko'rsatib 3 ta. 3 tada yana qaranglar, uyatmaydi-da, biz ko'tarilib ketamiz hozir. 100 tadan. 100 tadan oshiq obunachim yo'q. Chunki endi kanal ochdim. Va Menda вообще obunachi yo'q. ko'pchilik meni tanimaydi. Men o'sha legenda emasman. Tushunasizlarmi? Yo'q, betim ko'rsata olmayman. Yo'q, men ko'rsata olmayman. Men Shunda ko'rsata video olayotganimda basharasini ko'rsatib beraman. Man ko'rsatmayman. Men ko'rsataman. Man ko'rsatmayman. Man ko'rsatmayman. Chunki dunyo tanib shov-shuv bo'lib ketmasin. Ana shundan qo'rqaman. Shov-shuv bo'lmaydi baribir. O'zbekiston hamma taniydi. Taniydi. Hamma taniydi. Dunyoda O'zbekistonda hamma taniydi. Taniydi aka. Yangi tug'ilgan jiji ham taniydimi? Ha, taniydi. Yo, Omonxon mana desam, "Yo, obuna bo'ling aka" deydi. Sizlarga ham aytib qo'yapman-da mana shu yerda. Sizlar ham meni ko'rganda 13 PvZ 8 deysan. Deydigan quvarish darajasida bo'lish uchun jib xullas bo'lishi uchun ana shunaqa darajaga erishishim uchun sizlar like bosib obuna bo'lishingiz. Charchab ketibdilar. Aytib qo'yuvdim mana shu joyiga. Agar jalag'dullar bo'lsa, sizlarga просто perfect. Agar toshkentliklar bo'lsa, sizlarga Xo'p, bolalar. perfect mall. Xo'p, bolalar, bugun sizlar bilan video tugadi. Sizlar like bosib obuna bo'lish esinglardan chiqmasa.